Tayland bosh vaziri matbuot anjuman vaqtida zalda o'tirgan jurnalistlarga antiseptik purkadi. U jurnalistlardan birining savoliga achiq qilib o'zini shunday tuta boshlagan. Bosh vazirga jurnalistning hukumatda amalga oshirilishi mumkin bo'lgan o'zgarishlar haqidagi savoli yoqmagan. Shundan so'ng u o'zini qo'pol tutib zalda o'tirgan jurnalistlarga antiseptik purkay boshlagan va ularga o'z ishlari bilan shug'ullanishni tavsiya qilgan. Gavayda to'g'onning yaqin orada buzilish xavfi tufayli hokimiyat mahalliy aholini evakuatsiya qilish to'g'risida buyruq chiqardi. Bunga uzoq muddatli yomg'irlar sabab bo'lgan. Odamlarga vaqtincha maxsus ochiq evakuatsiya markazlarida qolish taklif etilgan. Hukumat vakillarining so'zlariga ko'ra, to'g'onning buzilishi odamlar hayoti uchun xavfli toshqinlar va mol-mulkka katta zarar yetkazish kabi salbiy oqibatlarga olib keladi. Bundan bir necha vaqt ilgari Surxondaryodagi vaziyat haqida gapirgan edik va hozir taqdim etmoqchi bo'lgan videoda xuddi shu jarayonni aks etganini ko'rish mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda so'nggi paytlar Instagram, TikTok va boshqa demak tarmoqlarda aynan mana shu video shu 2 kun orasida yaxshigina ommalashdi. Nega tez yordam mashinasi to'xtatildi mazmunidagi ushbu videoga mutasaddilardan izoh olishga harakat qildik. Hozir videoni ko'raylik, keyin mulohazani davom ettiramiz, to'g'rimi? Rahmat. Ruxsat o'tibdi mana aka. Necha yo'g'on. Nima narsunasini aytinglar? Narsunamiz yo'q. Nima to'xtatdinglar? Niyatda yo'qmaganingiz uchun. Mana. Markaz mana aka, mana. Birda markaz studiyaga. Mana, siz markaz. Mazmundagi gaplar aytilgan. Keyin arxivni bir titkiladik. Bu bir necha yil ilgari olingan video ekan. Mas'ullardan ham olgandik. Albatta, ichki ishlar demak, matbuot xizmati bizga xabar qildi. Bu video aniqroq qilib aytganda 2 yil oldin suratga olingan. Ichki ishlar tomonidan bu masalaga demak bayonot berilgan va mavzu yopilgan. Hozir qo'yilgan video esa Andijondan Navoiygacha yetib borganlar haqida. Deyish mumkin 23 kunda borishgan va yomg'irda ham sovuqda ham ular o'z maqsadlari tomon harakatdan to'xtashayotgani bu... yo'q. Eng ko'p ushlanib qolgan hudud bu demak Samarqand ekanligini ana shu qahramonlar gapirishgan. Mana bu Damas ularniki, lekin ular Damasda harakatlanishayotgani yo'q. Shunchaki sovuq qish qirovli kunlarida yo'lda qolib ketmaylik deb har ehtimolga qarshi ularning yonida yuribdi mashina. Bitta viloyatda 2-3 kundan ketardi, lekin buni Samarqand viloyatiga kirib chiqib ketishimizga 5 kun vaqt ketdi, juda uzoq ekan. 15 fevralda Andijon shahridan yo'lga chiqqan sportchilar 23 kunda Navoiy viloyatiga yetib kelishdi. Bir kunda o'zlariga me'yoriy 50 km masofani belgilab olgan marafon ishtirokchilari 1 soatda 5 km yo'l bosishadi. Hali ham shunchalik harakat qilyapmiz. Shuna yomg'irli kunlar bo'lyapti, sovuq bo'lyapti, lekin do'stim ikkovimiz maqsadimiz aniq. Maqsadimiz aniq. O'sha maqsad ustida yomg'irlarda ham yurdik. Shaxsan o'zim 1 milliondan ziyod pul olgan edim. Taxminan 300 minglar qoldi. Abetsiz ham 3 kungacha shug'ullanib ko'rdik. Abet qilmasdan shug'ullandik, chunki har qanday sharoitga tayyor turish kerak inson. Uncha-muncha xarajat qilmaymiz. Chunki shu xalqimiz kiringlar, choy ichib ketinglar deb ichki ishlar vazirligidan ham nazorat ostida turadi. Kiringlar, har bir viloyatga borganimizda choy beramiz deydi. Mehmondo'st xalqimiz bor ekan. Biz qunda shundan xursandmiz. Yoshlar ishlari agentligi, Navoiy viloyat boshqarmasi hamda viloyat sport boshqarmasi xodimlari bilan o'tkazilgan suhbatdan so'ng ular Buxoro viloyati tomon yo'l olishdi. Navruz bayramiga qadar Qoraqalpog'iston Respublikasiga piyoda yetib olishni maqsad qilgan marafonchilar shu kunga qadar 960 km masofani bosib o'tishgan. Bu bizning mashinamizda, ertaga mana cho'l zonasiga boramiz-ku. Ichida ko'rib o'tishadi, ana bu kiyimlarimiz bor, oziq-ovqatimiz. Ana shu yo'lda Buxorodan Qorasuvga ketishda biz ichida yotib dam olamiz. Ayzat Rasulullo Shahobiddin Sayfiddinov Navoiydan. Hozir namoyish etilayotgan video tasvir qaysidir ma'noda piyoda yurishni emas, avtomashinada harakatlanishni ma'qul ko'rganlarni aks ettiradi. Bobo o'zining 10 yoshga to'lgan nabirasini, demak, avtomobil boshqaruviga qo'yib qo'yadi va bir murabbiylik qilmoqchi bo'ladi. Ana shu tug'ilgan kunni nishonlamoqchi bo'lishgan va ana shu manzarani, demak, ichki ishlar xodimi ko'rib qolgan. Bu jarayonlarni kulib gapirayotganimiz haqiqat, lekin buning ortidan rostdan ham musibat kelsa
nima qilgan bo'lar edi ana shu oila degan savolga javob topish joiz. Yo'lda qaltis harakatlanayotgan Next rusumli avtomashina yo'l patrul xizmati xodimlari e'tiborini tortadi. Ma'lum bo'lishicha, bobo 4-sinfda o'qiyotgan nabirasining tug'ilgan kunida unga mashina haydashni o'rgatayotgan bo'lgan. 10 yosh o'rganyapsanmi? Tug'ilgan kuni davosi bugun. Bugun tug'ilgan kunimi? 10ga kirdingmi bugun? Molodes. Yaxshi o'rganyapsanmi? Seni oyog'ing yetmaydi-ku. Yetadi. A pedalga qanday yetadi? Ha? Qani? Qara bari yetmayapti, kallang ko'rinmayapti. Qiynalib haydayapsan. Nabiraga boshqaruvni topshirgan bobo haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash o'quv korxonasida instruktor vazifasida ishlaydi. Vaholanki u yo'lda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan baxtsiz hodisalarni boshqalardan ko'ra ko'proq bilishi kerak edi. Ushbu ko'rib turganingizdek, haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash o'quv korxonasiga tegishli bo'lgan transport vositasi va ushbu o'quv korxonasida instruktor bo'lib ishlovchi shaxs tomonidan o'zining nabirasiga, ya'ni voyaga yetmagan shaxs 10 yoshli nabirasiga transport vositasini boshqarish holati aniqlandi. Albatta ushbu holatda transport vositasini instruktori tomonidan o'zining nabirasini qolaversa boshqa harakat ishtirokchilarining hayotini xavf ostiga qo'ydi. Albatta ushbu holat yuzasidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va albatta ushbu o'quv korxona tashkilotiga ham tegishli tartibda ta'limnoma kiritiladi. Ha, ta'lim tarbiya joyida bo'lmagandir, oilada ham, maktabda ham, lekin bu degani hamma ayb pedagoglardagina degani emas. Ammo ta'lim tizimini ham toza soha deb bo'lmaydi. Albatta, korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi rahbari Akmal Burxonov ham eng katta korrupsion tizimlardan biri bu ta'lim deb navbatda o'tkazilgan uchrashuvda ma'lum qilgan. Va tasvirlarda aks etayotgan pora yozuvi tushirilgan holatlar esa o'qituvchilar bilan bog'liq jarayonlar, xalq ta'limi tizimi bilan bog'liq jarayonlar davomida aniqlangan va Burxonov yeb yuborilgan milliard so'mlar haqida ma'lumot berdi. Saviyasiz o'qituvchilar hujjatlarni soxtalashtirib 7,5 milliard so'mlik mablag'lar talon-taroj qilingan. 1 million 200 ming so'm pulni o'z kabinetida olgan vaqtda ushlanganligi. Ta'lim tizimidagi korrupsion holatlar muhokama qilinayotgan manzil ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi. Saviyasiz o'qituvchilar va mo'may daromad ilinjida mansabini suiiste'mol qiluvchi o'quv muassasalari rahbarlarining qoniqarsiz faoliyati ta'lim sifatiga va samaradorligiga katta putur yetkazayotganligini ko'rishimiz mumkin. Xalq ta'lim tizimida korrupsiyaga oid jinoyatlar bo'yicha 2019-yilda 144 ta jinoyat sodir etilgan bo'lsa, 2020-yilda 249 nafar shaxs jinoiy javobgarlikka tortilgan. Yetkazilgan zarar miqdori 2020-yilda 40.9 milliard so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2019-yilda 19 milliard so'm bo'lgan. Ta'lim sohasi eng ko'p korrupsion holatlar aniqlanayotgan sohalar ichida 3-chi o'rinni egallab kelmoqda, deydi Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi rahbari Akmal Burxonov. Jizzax viloyati Zomin tumani umumta'lim maktablarining mansabdor shaxslari tomonidan 18-19-yillarda jami 7,5 milliard so'mlik mablag'lar talon-taroj qilingan. Xuddi shunga o'xshash holat Zabdor tumanidagi maktablarda ham aniqlangan bo'lib, jami 7.7 milliard so'mlik mablag'lar talon-taroj qilingan. Yoki bo'lmasa Navoiy viloyatidagi Xatirchi tumanidagi bir maktab direktorlaridan biri maktabga kadrlar bo'yicha menejer vazifasiga ishga olish evaziga 1 million 200 ming so'm pulni o'z kabinetida olgan vaqtda ushlanganlik. Yoki bo'lmasa Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani xalq ta'limi bo'limi moliya buxgalteriya bo'limi hisobchilari tomonidan hujjatlarni soxtalashtirib byudjetdan ajratilgan 540 million so'm mablag'larni turli shaxslar nomidagi plastik kartalarga o'tkazish orqali o'zlashtirib talon-taroj qilganliklarini ko'rishimiz mumkin. Yuqoridagi holatlarni oldini olish maqsadida har 5 yilda majburiy qayta topshiriladigan attestatsiya jarayonlari soddalashtirilib, endilikda pedagoglarning yozma arizasiga binoan navbatdan tashqari attestatsiyada ishtirok etishi mumkin. Attestatsiya jarayonlari oldin ham bo'lgan, bu yilgi jarayonlar oldingidan ko'ra yaxshiroq. Mobil telefon orqali yoki uyda o'tiriladigan kompyuterimiz orqali sinov testlarida qatnashdik. Xohlasa endi oliy toifaga o'tishga harakat qilamiz. Aynan toifadan toifaga o'tish pedagoglar uchun nima beradi? Toifadan toifaga o'tishdan maqsad shu qaraqa oyliklarimizga har oyda qo'shilanadigan yana qo'shimcha pul. Hozirgi oylik maoshingiz qancha?
Hozir oylik maoshim 2,5 million. Agar xudo xolisa oliy toifaga o'tsam 3 million atrofida bo'ladi. Attestatsiyadan o'tkazish uchun joriy etilgan elektron tizim o'qituvchilarning ishini yengillashtirar. Agar u yaxshi ishlasa, yuqorida muhokama qilingan oldi-berdichilik ham kamayishi mumkin. Dilorom Qarshiboyeva, Akmal Mansurov, Hojikbar Bahodirov, Markaziy studiya.